Hammaga salom, sizlar bilan Sardor va siz Yes UZB kanalida siz. Va nihoyat O'rgimchak odam uyga yo'l yo'q filmining raqamli ko'rinishi chiqdi. Demak, filmni to'liq tahlil qilish vaqti keldi. Bu videoda esa filmdagi belgi va bog'lanishlarni ko'rib chiqamiz. Shunday ekan, videoni oxirgacha ko'ramiz, chunki belgi va bog'lanishlar bu filmda juda ko'p. Agar siz filmni hali ham ko'rmagan bo'lsangiz, uzmovie.com saytida o'zbek tilidagi professional dublyajda onlayn tomosha qilishingiz yoki yuklab olishingiz mumkin. Yana uzmovie.com sayti eng so'nggi premyeralarni birinchilardan bo'lib o'zbek tilida joylab boradi. Barcha manzillar video ostida va belgilangan kommentariyada bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin esa like bosib kommentariya yozishni unutmang. Bu bilan siz kanal rivojiga katta hissa qo'shgan bo'lasiz. Yaxshilab o'rnashib oling. Biz boshladik. Film boshlanishidagi introda bir oz o'zgarish bor. Ushbu joyda oldingi filmlarda raketa turgan bo'lsa, bu filmda o'rgimchak odam turibdi. Chunki film o'rgimchak odamga tegishli. Introning fonida esa Misterioning gaplarini eshitishimiz mumkin. Ya'ni uydan uzoqda filmining so'ngida aytgan gaplarini. Shundan so'ng Misterio Peter o'rgimchak odam ekanligini aytdi va film uydan uzoqda filmi bilan bog'lanib ketdi. MJ ning yonida turgan odamlar xuddi uydan uzoqda filmidagi odamlar bilan bir xil. Buni kiyim aradan bilib olishimiz mumkin. Faqat birgina farqi, uydan uzoqda filmida MJ ning bo'ynida singan taqinchoq yo'q edi. Bu filmda esa paydo bo'lib qolibdi. Hamma Peter o'rgimchak odam ekanini bilganidan so'ng, "Sen yosh bola ekansan" deyishdi. Xuddi shu gapni Toby Maguire'ning o'rgimchak odamini ko'rishganida ham aytishgan edi. Peter MJ ni olib qochdi. Qochish vaqtida Rogers musicalining bannerlarini ko'rishimiz mumkin. Ushbu musicalni esa Lochin ko'z serialida ko'rganmiz. Serialning tahlilini kanalga o'tib ko'rishingiz mumkin. Bu sahnada esa Peter Roosevelt oroli nomli osma poyezddagi odamlarni ko'rdi. Bu osma poyezd Toby Maguire filmidagi bilan bir xil. Ekrandagi Peter va o'rgimchak odamning ikkilangan yuzi komikslarga belgi. Komikslarda shu yo'l bilan Peterning ikkita hayotda yashashi ko'rsatilgan. Flash o'rgimchak odam Peter ekanini bilgach, hayron qoldi. Lekin men uning reaksiyasi bundanda kuchliroq bo'ladi deb o'ylagan edim. Chunki oldin Flash Peterni yoqtirmas edi, lekin o'rgimchak odamning muxlisi bo'lgan. Bu sahnada esa Dalmar amakining do'konini ko'rib turibmiz. Peter MJ ni olib uyiga keldi. Kiyib olgan futbolkasini esa birinchi filmda ham Starkning oldida kiyib yurgan. Televizorda yangiliklar ko'rsatildi. Yangiliklarni bizga juda yaxshi tanish odam olib bordi. Bu odamni Marvelning deyarli har bir proyektida ko'ramiz. Bundan tashqari Daily Bugle'ning boshlig'i J. Jonah Jameson ham bor. Yangiliklarda Peterning ustiga yashil suyuqlik to'kishganini ko'rsatishdi. Shu sababdan Peter ma'lum vaqt kostyumini teskari qilib kiydi. Yana MJ ning to'liq ism sharifini ko'rishimiz mumkin. Michelle Jones Watson. Toby Maguire filmidagi Mary Jane ning ham sharfi Watson edi. Bunda esa Peterni temir odam kichkina deb yozib, yosh o'rgimchak odamning rasmini qo'yib qo'yishgan. Chunki oldin Peter temir odamning nazoratida edi. Yangiliklarning tagidagi yozuvlarga e'tibor bersak, Interpol Chexiya Respublikasidagi tungi maymunni qo'lga olishga ruxsat berdi deb yozilgan. Esingizda bo'lsa, ikkinchi filmda net qora kostyumdagi Peterni tungi maymun deb atagan. Demak, Interpol tungi maymunni ham Peterning sherigi bo'lishi mumkin deb hisoblagan. Yana yangi Asgardda siyosiy tartibsizliklar davom etmoqda deb yozilgan. Aftidan Valkiriya yangi Asgardni eplolmayotganga o'xshaydi. Bunga javobni Thorning 4-chi filmida olamiz. Peterni so'roq qilish uchun Damage Control xodimlari kelishadi. Bu tashkilotni uyga qaytish filmida ko'rganmiz. Tashkilotga esa Tony Stark asos solgan. Damage Control Peterning jihozlarini va hatto Stark Industries kompaniyasini ham nazoratga oldi. Chunki Stark tomonidan yaratilgan dronlar Londondagi ko'prikni vayron qilishgan edi. Ko'pchilik esa filmda Peter nega Editdan foydalanmadi deb so'rashdi. Chunki Editni Damage Control olib qo'ygan. Keyinchalik Peter kostyumdaligida ham Edit o'chirilgan yozuvi chiqdi. Peter so'roq vaqtida kiygan futbolkasini ham birinchi filmda kiygan edi. Peter men aybdor emasman, ishonmasam
bilmasangiz, Nick Fury'dan so'rang dedi. Lekin Nick Fury bir yildan beri yerda emas degan javobni oldi. Rostdan ham uydan uzoqda filmida Fury'ning o'rniga Skrull Talos bo'lgan. Netni so'roq qilishganda, u oldingi voqealarni eslab o'tdi. O'laksaxo'rni kostyumdan chip olib tashlaganini va Peter koinotga chiqqanini. Peterni aybdor emasligini isbotlashda juda yaxshi advokat Matt Murdock yordam berdi. Charlie Cox yana Daredevil personaji roliga qaytdi. Daredevil haqida Netflix alohida serial suratga olgan. Personaj haqida ko'proq bilmoqchi bo'lsangiz, serialni ko'rib chiqing. Serialni esa uzmovie.com saytida o'zbek tilida tomosha qilishingiz mumkin. Matt Murdock ko'r bo'lishiga qaramay, uning reaksiya va sezgirligi Peternikidan qolishmaydi va u buni amalda ham ko'rsatdi. Endi Matt Murdockni biz Ayol Hulk serialida ham ko'ramiz. Peter aybdor emasligi isbotlandi, lekin hamma uni o'rgimchak odam ekanini biladi. Shu sababdan Happy uni va xolasini xavfsizroq joyga, o'zining maxfiy uylaridan biriga olib keldi. Uyda Tony Starkning robot yordamchisini ko'rishimiz mumkin. MJ va Peter telefonda gaplashayotgan vaqtda MJ'ning xonasidagi devorda oldin chizgan rasmlari bor. Osilgan chiroqchalar esa cheksizlik toshlarini eslatib yuboradi. Peter va do'stlari maktabga kelishganida maktab yangiliklarini Betty olib bordi. Uni biz oldingi filmlarda ham boshlovchilik qilganini ko'rganmiz. Flash esa o'z kitobini boshqalarga tavsiya qildi. U kitobini Flashpoint deb nomlagan ekan. Bu DC'ning Flashpoint komiksiga belgi bo'lishi mumkin. Chunki Flashpoint komiksida ham multi-olam bo'ladi. Yaqinda chiqadigan Flash filmida ham multi-olamni ko'ramiz. Peter maktabga kirganida devorda tanish insonlarni ko'rishimiz mumkin. Erskine, Govard Stark, Hank Pym, Al Xorazmiy, Tesla va Einstein. Peterning ustozlari unga maktab burchagini ko'rsatishdi, ya'ni o'rgimchak odamga atalgan burchakni. Unda Peter va MJ'ning Venetsiyada tushgan rasmi bor. Ustozi esa Peter o'rgimchak odam ekanini bilganidan so'ng o'zini Photoshop orqali rasmga qo'shib qo'yibdi. Peter va MJ maktab tomida yotganida Ditko yozuvini ko'rishimiz mumkin. Ditko yozuvi yana May xola ishlaydigan Fiat kompaniyasining mashinasida ham bor. Bu o'rgimchak odam personajining yaratuvchilaridan biri Steve Ditkoga belgi. Peter, Ned va MJ Massachusettsdagi texnologiya universitetiga topshirishadi. Bu universitet o'quvchilariga oldin Tony Stark stipendiyalar bergan. Yana bu universitetga keyinchalik temir yurak personaji ham kiradi. Bu sahnalarda Starkning yordamchi roboti uyga qaytish filmida Ned yig'gan o'lim yulduzi Legosini yig'moqda, lekin baribir oxirida Nedga o'xshab buzib yubordi. Peter kelgan MJ'ning ishlash joyidagi devorda qora mushuk rasmi bor. Bu komikslardagi o'rgimchak odam bilan bog'liq bo'lgan personajlardan biri qora mushukka belgi bo'lishi mumkin. Andrew Garfield ijrosidagi filmda esa qora mushuk personajini ko'rsatishgan, faqat kostyum kiymagan. Agar Andrew Garfield ijrosidagi 3-chi film chiqganida qora mushuk kostyumida ko'rar edik. Peter yordam so'rab Doctor Strange'ning oldiga bordi. Sanctum Sanctorum'ning ichi esa qor bilan qoplangan. Wong'ning aytishicha, eshiklarning biridan qor bo'roni kirib kelgan. Bunday eshiklarni biz Doctor Strange filmida ko'rganmiz. Bu ishchi to'g'rilayotgan narsani esa Thor Ragnarok filmida ko'rganmiz. Unda Thor bu narsani buzib qo'ygan edi. Aniq bo'lishicha, Wong oliy sehrgar bo'libdi. Ya'ni Doctor Strange kulga aylanganidan so'ng oliy sehrgar o'rnini Wong egallagan va hozir ham shunday. WandaVision serialida esa Agatha Wanda'ga qarab, "Sen oliy sehrgardan ham kuchlisan" degan edi. Demak, u Wong'ni nazarda tutgan. Strange vaqt toshi yo'qligini aytdi, lekin Agamotto ko'zini osib yuribdi. Demak, shunchaki taqib yurgan. Strange Peterga yordam berishga qaror qildi va Sanctum Sanctorumning yertolasiga olib tushdi. Uning aytishicha, bu joy koinot energiyasidan kuch oladi. Koinot energiyasi bu qudratli energiya bo'lib, abadiylar va celestiallarning kuch manbai hisoblanadi. Sehr vaqtida Peter aralashib sehrni buzdi. Yoriq paydo bo'lganida esa kaltakesakning soyasini ko'rishimiz mumkin. Strange sehrni shishaga o'xshash narsaga solib qo'ydi. Bu ishni What If multserialida ham qilgan edi. Strange Peterga sehrni 6 martta o'zgartirding deb aytdi. Peter esa 5 martta deb javob berdi. Rostdan ham Peter 5 martta aralashdi. Balki 6-sini
ishini Doctor Strange'ning o'zi qilgandir. Ya'ni o'zi ham Peterni eslab qolish maqsadida. Ushbu sehrning buzilishi natijasida boshqa olamlardan Peter Parker o'rgimchak odam ekanini biladigan personajlar kelishni boshladi. Hozir bu hodisani bitta kadrda ko'rasiz. Oldin kim meni o'rgimchak odam ekanligimni bilgan bo'lsa, esda bo'lsin. Xo'pmi? Yo'q. Yovuzlarning ko'rinishi deyarli oldingi filmlardagi bilan bir xil, faqat Elektro sal boshqacha, chunki oldingi filmdagi ko'rinishi ko'plab muxlislarga yoqmagan edi. Peter birinchi bo'lib Otto Octavius bilan uchrashdi. Qo'shimcha qo'llar chiqarganida Octavius qo'llariga qarab raqobatchi paydo bo'ldi dedi. Chunki Peterda ham temir qo'llari bor. Ned Peterga yana yordam bermoqchi bo'lib noutbukini oldi. Noutbukda esa har doimgidek This is fine stickeri bor. This is fine. Peter qum odam va elektronni ham qo'lga oldi. Keyin unga xolasi telefon qilib, Norman Osborn uning oldiga kelganini aytdi. May xola Fiest kompaniyasida ishlaydi. O'yin va komikslarda bu kompaniyaning boshlig'i janob negativ personaji bo'lgan. Balki keyinchalik bu personajni ham ko'rarmiz. Peter qo'lga tushgan yovuzlarga yordam berishga qaror qilib, Strange'dan artefaktni olib qochdi. Strange esa Peter'dan astral tanasini chiqardi. Bu ishni qadimiy ustoz Strange'ning o'zida va Bruce Banner'da qo'llagan. Peter'ning astral tanasini chiqargan bo'lsa-da, Strange artefaktni ololmadi. Chunki Peter'da o'rgimchak sezgisi bor. Bu sezgining ishlashi onga bog'liq emas. Bu shunchaki refleks. Peterning boshi atrofida esa o'rgimchak sezgisi ishlayotgani ko'rinib turibdi. Bu kadrda esa jurnalning muqovasida Peterning birinchi qiz o'rtog'i, ya'ni Alexa Horning qizi Lizning rasmi bor. Strange Peterdan artefaktni olib qo'yish uchun ko'zgu olamiga o'tdi. Bu olamni Doctor Strange filmida ham ko'rganmiz. Unda nima qilishsa ham asosiy olamga ta'sir qilmaydi. Peter ko'zgu olamida Strange'ni geometriya tufayli yengdi. Aniqrog'i Archimed spirali orqali. Strange'ni yengach, yovuzlarni tuzatishga kirishdi. Peter ularga Starkning ishchi stollaridan birini ko'rsatdi. Shunga o'xshash ishchi stol Happy'ning samolyotida ham bor edi. Ishchi stolda Starkning reaktorlaridan biri bor. Bu reaktorni Stark Temir odam 2 filmida yasagan. Peter Otto Octaviusni tuzatdi. Tuzatganidan so'ng temir qo'llari oq yonib qoldi. Bundan oldin esa qizil yongan edi, chunki qo'llar Otto Octaviusni boshqargan. Ish jarayonida yashil goblin yana yuzaga chiqdi va jang boshlandi. Elektro fikridan qaytib, reaktorni qo'lga kiritdi. Natijada May xola vafot etdi. U Peterga o'sha mashhur frazani aytdi. Esingda bo'lsin, Peter katta kuch, katta mas'uliyatni talab qiladi. Yodingda bo'lsin. Bu frazani ikkala Ben amakilar ham aytgan. Ned o'zi bilmagan holda portal ochadigan uzukdan portal ochishni o'rganib oldi. Peterni qidirganida esa barcha muxlislar uzoq kutishgan Andrew Garfield va Tobey Maguire'ning o'rgimchak odamlari kelishdi. Ular paydo bo'lgan sahnada o'zlarining filmidagi soundtracklar qo'yildi. Ular Tom Holland'ning o'rgimchak odami bilan gaplashishganida Andrew Gwen'ning o'limidan so'ng shafqatsizroq bo'lib qolganini aytdi. Ya'ni Andrew'ning ikkinchi filmidan keyingi voqealarda u shafqatsiz bo'lib qolgan. Tobey esa MJ bilan birga bo'lganini aytdi. Ya'ni 3-chi filmning voqealaridan so'ng Peter va MJ yana birga bo'lishgan. Uchala Peter birlashib dorilar tayyorlashga tushdi. Bu bilan ular o'zlarini aql tarafdan ham ko'rsatishdi. O'zi komikslarda Peter Parker eng aqlli personajlardan biri. Ned Tobeydan yaqin do'sting bormi deb so'raganida, meni o'ldirmoqchi bo'lgan, lekin vafot etgan deb aytdi. Ned esa men ham yovuz bo'lishim mumkin deb o'ylab, Peterga men hech qachon yovuz bo'lmayman dedi. Bu sahnada esa juda mashhur memni takrorlashdi. Ya'ni o'rgimchak odamlar bir-birlarini qo'llari bilan ko'rsatib turgan memni. Buni yana filmning so'ngida ham takrorlashdi. Yana bu memni filmning promolarida ham ko'rishimiz mumkin. Andrew Garfield hamda Tom Holland'ning o'rgimchak odamlari, Tobey Maguire'ning o'rgimchak odamida o'rgimchak to'ri qo'lidan chiqishiga hayron bo'lishdi. Chunki o'zlarida unday emas. Tobey esa oldin depressiya holatiga tushganida to'r chiqarmay qolganini aytdi. Buni biz o'zining filmida ko'rganmiz.
o'rgimchak odamlar yangilanayotgan ozodlik haykaliga borishdi. Haykalga Kapitan Amerikaning qalqonini qo'yishayotgan edi. Bu ozodlik haykalini Lochinko serialida ham eslab o'tishgan. Peter Parkerlar jang qilgan yovuzlari haqida gaplashishdi. Toby Maguire o'zga sayyoralik bilan jang qilganman dedi. Ya'ni Venomni nazarda tutgan. Tom Holland esa ko'plab yovuzlar bilan jang qilganini, shu jumladan Thanosni va koinotga chiqqanini ham aytdi. Yana qasoskorlar haqida ham gapirdi. Ammo qolganlar qasoskorlarni tanimaydi, chunki ularning olamida boshqa super qahramonlar yo'q. Andrew Garfield esa temir kostyumli rossiyalik bilan jang qilganman dedi. U Karkidonni nazarda tutgan. Toby Maguire o'rgimchak odamining beli og'rib qoldi. Esingizda bo'lsa, uning beli oldindan og'rib turadi. Ozodlik haykaliga yovuzlar kelishni boshlaydi. Elektro tok otganida uning yuzida xuddi komikslardagidek yulduz paydo bo'ldi. Yashil goblinning ham ko'rinishi komikslardagidek, ya'ni siyohrang kapishon va bomba soladigan kichkina xalta. E'tibor bergan bo'lsangiz, qum odam va kaltakesak film davomida odamga aylangani yo'q. Chunki filmda ularning aktyorlari suratga tushishmagan. Film so'ngidagi sahnalar esa oldingi filmlardan olingan. Goblindan boshqa barcha yovuzlar tuzaldi. Otto Octavius esa reaktorni olib oldingi filmdagi gapni aytdi. Ya'ni quyosh kuchi mening qo'limda so'zlarini. Elektro esa Andrewni ko'rib, seni qora tanli deb o'ylagandim. Balki qayerdadir qora tanli o'rgimchak odam ham bo'lsa kerak deb aytdi. Bu albatta Miles Moralesga belgi. Demak, tez orada uni ham Marvel kino olamida ko'ramiz. Yashil goblinning bombasi portlaganida MJ pastga quladi. Tom Hollandga goblin xalaqit berdi. Shundan so'ng MJ'ni Garfieldning o'rgimchak odami qutqardi. Bu Andrew Gwen Stacy'ni qutqara olmagan sahnaga belgi. Gwen'ni u Thor bilan ushlagan edi, ammo Gwen tirik qolmagan. Bu filmda esa u Thor bilan emas, qo'l bilan MJ'ni ushlab oldi. Peter goblinni tuzatdi. Bundan oldin tayyorlagan dorisi goblinga ta'sir qilmagan edi. Ta'sir qilgan dorini esa Toby Maguire'ning o'rgimchak odami yaratdi. Demak, Tobining o'rgimchak odami aqlliroq ekan. Osmondagi yoriqlarda o'rgimchak odamni taniydigan boshqa personajlarning soyalari ko'rindi. Ovchi Kraven, Chayon, Doktor 8 oyoq, Qora mushuk, O'rgimchak xonim, Karkidon va Mysterio. Strange sehrni tugatdi va hamma o'z olamiga qaytdi. Endi Peter Parker o'rgimchak odam ekanini hech kim bilmaydi. Ya'ni o'rgimchak odamning shaxsi hech kimga ma'lum emas. Peter esa MJ'ning oldiga hammasini tushuntirishga bordi, ammo aytmaslikka qaror qildi, chunki uni yana xavf ostiga qo'ymoqchi emas. Lekin MJ Peterga shubhali qaradi, nimanidir sezganday, esidan chiqarmasidan oldin esa seni o'zim topaman degan edi. Balki 4-chi filmda u yana nimanidir aniqlar. Endi Peterning yaqinlari yo'q. U yolg'iz qoldi. Yangi uyga kelganida esa orqa fonda ijara pulini birinchi sanadan kechiktirma degan ovoz eshitildi. Katta ehtimol bilan u janob Ditkovich. Peter o'ziga xuddi komikslardagi klassik kostyumga o'xshagan yangi kostyum tikdi. Yangi kostyumi boshqa o'rgimchak odamlarnikiga o'xshagan oddiy, ya'ni unda texnologiyalar yo'q. Bu sahnada esa Peter Lochinko serialining voqealari bo'lgan yangi yil archasi oldidan uchib o'tdi. Shundan so'ng film tugadi. Birinchi titrlardan keyingi sahnada Eddie Brockni ko'rsatishdi. Esingizda bo'lsa, Venom 2 filmining so'ngida Venom va Eddie Marvel kino olamiga o'tib qolishgan edi. Barman Eddie'ga qasoskorlar, Temir Odam, Hulk va Thanos haqida aytib berdi. Eddie va Venom esa bu olamda super qahramonlar ko'pligidan hayratda. Lekin Eddie ham yana o'z olamiga qaytib ketdi, ammo Venomning kichik bir bo'lagi bu olamda qoldi va u o'rgimchak odamni qidiradi, chunki Eddie'ning oxirgi aytgan gapi o'rgimchak odamni topish bo'ldi. Demak, o'rgimchak odam 4 filmida biz simbiotik kostyumni ko'ramiz. Bu haqda esa alohida video qilganman, kanalga o'tib ko'rishingiz mumkin. Ikkinchi titrlardan keyingi sahnada esa Doctor Strange 2 filmining teaseri ko'rsatilgan. Teaserni ham yangi chiqqan treylerni ham tahlil qilganman, kanalga o'tib ko'rishingiz mumkin. Video so'ngida esa yana eslatib o'taman, o'rgimchak odam uyga yo'l yo'q filmini va eng so'nggi premyeralarni uzmovie.com saytida o'zbek tilida va yuqori sifatda tomosha qilishingiz mumkin. Barcha manzillar video ostida.
Mana filmdagi belgi va bog'lanishlarni ham ko'rib chiqdik. Agar siz yana boshqa belgi va bog'lanishlarni payqagan bo'lsangiz, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Bilaman, film to'g'risida savollar juda ko'p. Bu videoda esa faqat belgi va bog'lanishlarni ko'rib chiqdik. Savollarga esa oldingi videolarimda javob berganman, ya'ni tushuntirib o'tganman. Lekin baribir yana savollar qolishi aniq. Shunday ekan, filmga bo'lgan savollaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Savollarga alohida videoda javob berishga harakat qilaman. Bu video yoqgan bo'lsa esa, like-laringizni ayamang, tahlil haqidagi fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Asosiysi, kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Yangi videolarda ko'rishguncha.